10-bob namoz bobi. 49-savol. Assalomu alaykum shayx hazratlari. Bomdod namozining farzi o'qilayotgan vaqtda kelib qolganda, farz namozini o'qib bo'lgandan keyin sunnatni o'qish kerakmi? Lekin Hidoya kitobida zavol vaqtidan oldin menga afzal deb yozilgan. Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Bu masalani to'liqroq tushunib yetish uchun muxtasari Ruqoya va uni sharhiga murojaat qilamiz. Bomdodning sunnatini o'qisa, farz jamoatiga yetisha olmaydigan bo'lsa, sunnatni tark qiladi. Chunki farzning savobi sunnatning savobidan afzal. Kim farzdan bir rakatga yetadigan bo'lsa ham sunnatini o'qiydi. Bomdodning farzidan bir rakatga yetish imkoni bo'lsa ham sunnatni o'qiladi. Chunki shu tariqa ham farzning ham sunnatning fazli topiladi. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جئتم إلى الصلاة ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شيئا ومن أدرك الركعة فقد أدرك الصلاة رواه أبو داود والدارقطني. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: qachon namozga kelsangiz, biz sajda qilib turgan bo'lsak, siz ham sajda qiling va uni hech narsa sanamang. Kim rak'atni topsa, namozni topgan bo'ladi, dedilar. Abu Dovud va Doraqutniy rivoyat qilishgan. Masjidga kirgan odam bomdodning sunnatini o'qimagan bo'lsa, bir chetda o'qiydi. Safni orqasiga borib o'qimaydi. Bomdodning sunnati qazosini faqat farzga tobe bo'lgan holdagina o'qiydi. Ya'ni ham farzni ham sunnatni qazo qilganda farzga qo'shib sunnatning qazosi ham o'qiladi. Sunnatning o'zini qazo qilib o'qish yo'q. Shuning uchun nima qilib bo'lsa ham farzdan qolmaslik sharti ila bomdodning sunnatini farzdan oldin o'qib olish lozim. Dar haqiqat Imom Muhammad quyosh chiqqandan keyin zavol vaqtigacha bomdodning 2 rakat sunnatini ham qazo qilinadi degan. Aniqrog'i Imom Muhammad zavol vaqtigacha qazosini o'qib olish men uchun mahbubroq deganlar. Ammo Imom Muhammad ham bomdodni farzdan keyin darhol sunnat o'qiladi demaganlar. Abu Hanifa va Imom Yusufning ijtihodlariga ko'ra bomdod namozining sunnatini farzdan keyin mutlaqo o'qilmaydi. Vallohu a'lam.